Jizzax viloyati hududidan o'tgan Toshkent Termiz M39 yo'lning 998-kilometrida yoton avtobusi Howa rusumli yuk mashinasining orqasidan urilgan. Oqibatda Qoraqalpog'iston Respublikasining Xo'jayli hamda Mo'ynoq tumanida yashagan 2 nafar fuqaro olgan tan jarohatlari oqibatida vafot etgan. Shuningdek, Qoraqalpog'istonning Nukus shahri va Taxiatosh tumanida yashovchi 3 kishi hamda 1 nafar fransiyalik fuqaro turli darajada jarohat olgan. Qayd etilishicha, tibbiy yordamga muhtojlarga tegishli yordamlar ko'rsatilmoqda. Avtobusning boshqa yo'lovchilarini manzillariga yetkazish choralari ko'rilyapti.